Assalomu alaykum, YouTube kanalimiz obunachilari. Navbatdagi ishimizni o'rnatdik. Bu ishimizni Andijon viloyati Sharxon tumaniga o'rnatganmiz. Akfa коричневый ga qo'yib berdik. To'rtta oraliq veranda. Oynalari, romlari bir qavat, eshikniki ikki qavat shotlandiya gullar to'qib berdik. Подоконник lar bilan qo'ygan. Ijobchilar zo'r, xudo xohlasa, balkon ruchkalar qo'yganmiz. Ichkari ko'rinishi ozgina qorong'u tushib qolgani uchun yaxshi ko'rinmayapti. Romlar chiroyli qilib ispanetlar qo'yib berganmiz. Tevadan bitta portichkasi bor buni. Oldin ko'rsatib o'tib ketgan ishim do'konda qilgan ekanini ko'rsatganman. Подоконник подоконник tushgan. Ustunlar ichkari taraflarni o'rab berdik. Ichkari taraflar NDFda bor, tashqari taraflar arka fonda. Juda ham chiroyli chiqqan. Bolalar aynalarni solishyapti. Bu taraf eshikli yo'lga hali berib bo'lmagan. Qorong'u tushmasdan oldin obzor qilib olay dedim. Arka fonlar bilan zo'r olgan. Shahlarim ko'rishinglar mumkin. Juda ham chiroyli bo'ldi. Shartlangan gullar bilan bu yerimizni jami summasi 17 million so'mga tushdi. Ustunlar ichkari tarafi o'ralishlari bilan, подоконник lari bilan. Kimga shunday akiflar kerak bo'lsa 91 487 13 37 nomerlarimiz aloqa chiqarasizlar. Vodiy bo'ylab dastlabki o'rnatib berishlar ichida.